Lekin dard bo'ladi. Odam tushib ketsa, parkaga qolib o'lar. Akajon qaytaraylikmiz. Malida ko'z yetsa o'tsin-da, lekin xato bu. Agar tushib ketsa, parkaga qolib o'lar kim bo'lsa. Sparshina chappa bo'lar, tayoq olar. Tavba qildim, tavba. Qaytaramizmi? Tinchgina. Mana ko'z yetsa o'tsin, ko'zim yetsa men chim qaytar olmayman. O'tkincha o'tganda shunga ishonaman. Ha, bo'lmasa bor. O'ch yerdan o'ch, bu yerdan o'tkincha o'tgan. Lekin o'tib kelop. Endi bu yerda hali o'tsaysiz. Hozir yo'g'onlik, bugonlik qil, to'g'ri. Ya bo'ldi, o'taygan. O'taygan bo'ldi. Chapga taylan, chapga. Chapga qo'ysin. Chapga qo'y. O'taygan. Diga o'tdi, sifarga o'tadi-da. O'taygan bo'ldi. Nayno verdan ki videonu uçurmaydı verdan ki. Tikyağım o tikyağım. Ne ne ne.